Assalomu alaykum hammaga. Kobalt mashinasi kelgan ekan. Hozir ko'plarda bo'layotgan muammo mana shu kulchatilda bo'ladi. Oyog'ida o'tirayotgan payti mana shunaqa qilib tepaveradi, keyin shunaqa muammo kelib chiqadi. Hamma kobaltda pasti shunaqa muammo bo'ladi. Qarang, muammoni hozir ko'rsataman. Mana buralmaydi bu. İçeri kirib ketgan mana zazor ko'rayapti bo'lsalar mana ekan. İçeri kirib ketgan. Hozir endi bitta problema bo'lgan bunga. Blijni yonib qoladi. Hozir kalit tiqaman, kalit tiqqanda mana Anazeyle patfarnikten az görünüp kaldı. Bana ağız çıkı başlığa ucu. Patfarnik yandı diyende bana. Çıkarama uçağı. Bana kağıt tutkaman. Yani şu ağız. Uçuraman yani şu ağız bana gel. Zamanı açtım. Yendim en bura gelmiyor bana. Turuptu cay cayı. Ya fardı kırıştı ama far bilicini yanıp turuptu. Bana bilicini yanıp turuptu. Bu yanıp duruyor adı bu. Külçatını doğrulaması. Hozir o'zini rodnoy kulcha atilini, zavodskiy kulcha atilini o'zimiz to'g'rilab beramiz hozir. Hech qanaqa muammosiz. Yangi olish shart emas. Mana shu o'zi olib kelsalaringiz, mana shu to'g'rilab beramiz. Hozir buralmayapti bu. Zavodskiy holatda qilib beramiz. Ikkinchi videoda ko'rsatib o'tamiz. Kobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Hozir kulcha atilni birinchi videoda qo'ygandik, buralmayotgandi. Mana. Rodnoy zavodskiy holda keldi. Uni tabloga yetib borib beramiz. Patfarnik yoqdim. Blejnini yoqdim. Tumankani yoqdim. Orqa tumankani yoqamiz. Tablon tagida. Mana. Orqa tumankani ishlayapti. Oldi tumankani ishlayapti. Hech qanaqa muammo emas. Hamma narsasi joy-joyida. Far o'chiraman mana aka hozir. Ko'rsataman. Yonib qolyaptimi yo'qmi? Zavod qilgan payt yonaganda qo'yon turibdi bo'ldi. Bu far yongani yo'q. Endi buraymiz. Blijni yo'q. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilamiz. Bu uchun hammaga rahmat.